Qizlarjonlar, drive effektimizda ikki xil bo'ladi. Qizili, yashili bo'ladi. Qizili anorli mazani beradi, yashili мята li mazani beradi. Qizilimiza nima deydi, agar juda ham qizilga allergiyasi bor bo'lsa, yashilini beramiz. Juda ham давления si past bo'lsa, qizilini beramiz. Yoki ikkalasini birgalikda mix qilib ichilsa, mix qilib olinsa, мощный результат beradi. Drying effekt ozdirmaydi, yog' eritmaydi drying effekt, o'rtoqlar. Drying effekt отек ketkazadi organizmdan, butun boshingizdan oyog'ingiz uchigacha yig'ilib ketgan suvlaringiz, отек ingiz, hayzdan oldin, hayzdan keyin bo'ladigan mana shu отек larni полностью, kechqurun uxlab turganingizda shishib ketgan bashara, qorin chiqib qolishdan hammasini mana shu ketkazdirib beradi. Bu yog' eritish uchun emas. 90 kilo bo'lib turib, bitta drying effekt bilan ozsam bo'ladimi degan savolni yig'ishtiringlar, qizlar. Bunga siz agar ozg'in bo'lsangiz, o'zingizda нормальный bo'lsa, faqat ozgina qorningiz bo'lsa, mana buni qo'shsangiz, вообще zo'r результат bo'ladi. Bu yog' erituvchi krem.